oktyabr oyining o'n sakkizinchi sanasi haftaning seshanba kuni soat millari o'n to'qqizu qirqni ko'rsatmoqda odatdagidek e'tiboringiz markazida buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanadigan ichki ishlar boshqarmasi hafta davomida ko'rsatuvning navbatdagi soni assalomu alaykum dastlab o'tgan hafta davomida viloyatimizda sodir bo'lgan jinoyatlar haqida ma'lumot bersak hafta davomida jami sakson to'qqizta jinoyatlar qayd etilgan bo'lib shundan sakson uchtasi fosh etilgan oltita noma'lum shaxs tomonidan sodir etilgan jinoyatlar bo'yicha tezkor surishtiruv va tergov harakatlari olib borilmoqda sodir etilgan jinoyatlarning yigirma ikkitasi firibgarlik o'n to'qqizta o'g'irlik o'n uchta yo'l transport vositasi ikkitasi bezorlik uchta holatda giyohvandlik moddalarining noqonuniy aylanishi va saqlanishi qolgan qirq to'qqizta holatda boshqa turdagi jinoyatlar sodir etilgan keyingi paytlarda olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramay giyohvandlik balosi butun yer yuzi bo'ylab asr vabos sifatida keng tarqalib bormoqda giyohvandlikning moddiy va ma'naviy zararlari to'g'risida dunyo va mahalliy ommaviy axborot vositalari shu jumladan viloyat ichki ishlar boshqarmasi rasmiy sahifalari orqali ko'pdan ko'p ma'lumotlar berilmoqda unga bag'ishlab ko'p mamlakatlarda shu bilan birgalikda o'zbekistonda ham qator xalqaro anjumanlar o'tkazilib huquq tartibot organlari tomonidan keskin kurash olib borilmoqda afsuslar bo'lsinki bu ofat hanuz o'z so'zini aytib mazkur illatga bog'lanib qolayotganlar hali hanuz kamaygani yo'q giyohvandlik bu ofat domiga tushib qolganlar orasida maktab o'quvchilari talabalar shuningdek turli yoshdagi erkaku ayollarni uchratish naqadar ayanchli ulardan dunyoga kelayotgan majruh nogiron bolalarning mungli nigohi achinarli holati menman degan toshbag'ir yuraklarni ham larzaga soladi inson uchun eng bebaho boylik bu sog'lik salomatlikdir uni asrash esa har birimizga omonat qilib berilgan inson joni aqli va sihat salomatligini saqlash muhofaza etish eng muhim maqsadlardan bo'lib hisoblanadi giyohvand moddalarni iste'mol qilish inson kamolotiga iymon e'tiqodiga xavf xatar solish bilan bir qatorda mamlakat rivoji va taraqqiyotga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi hozirgi lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari buni to'liq anglab yetishmagan ko'rinadi joriy yilning ikkinchi oktyabr kuni tungi xizmatga jalb etilgan patrul post xizmati batalyoni xodimlari tomonidan buxoro shahar ma'rifat ko'chasida shubha uyg'otgan lacetti rusumli avtomashina tekshirilganda avtomashina salonida uch nafar fuqaro marixuana giyohvandlik vositasini maxsus idishlarga solib tayyorlab birgalikda iste'mol qilayotganliklari aniqlangan ikki ming yigirma ikkinchi yil sakkizinchi oktyabr kuni soat taxminan o'n beshu o'ttizlarda g'ijdivon tumani ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumot asosida o'tkazilgan qoradori ikki ming yigirma ikki tadbiri davomida tumanning fayzulla xo'jayev mahallasida yashovchi shaxs o'zining matiz rusumli avtomashina salonida sofazni bir butun yuzdan yetti grammga teng bo'lgan gashish giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi -ke aniqlangan ushbu har ikkala holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda davom etamiz halol mehnat qilishdan qochadigan og'irning ostidan yengilning ustidan o'tishga urinadigan kishilar jinoyat qilishdan uyalishmaydi birovning haqqi evaziga boylik orttirishning turfa yo'llarini o'ylab topaverishadi mazkur lavhamizda o'g'irlikni kasb qilib olgan fuqarolar haqida so'z boradi ikki ming yigirma ikkinchi yil uchinchi oktyabrdan to'rtinchi oktyabr kuniga o'tar kechasi noma'lum shaxslar cho'lquvar mahallasi buyuk ipak yo'li ko'chasida qarovsiz qoldirilgan damas avtomashinasining orqa yon oynasini sindirib ochib salondan to'qqiz yuz ming so'm pullarni o'g'irlagan mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv harakatlari davomida ushbu ino jinoyatni kogon tumanilik ikki nafar shaxslar oldindan til biriktirib bir jinoiy guruh bo'lib sodir qilganliklari fosh etildi hozirda ushbu shaxslarning boshqa shu turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov va tezkor surishtiruv harakatlari olib borilmoqda kiber jinoyatchilik bu haqida ko'pchiligimiz eshitganmiz bilamiz ijtimoiy tarmoqlar orqali sodir etilayotgan o'g'irlik hamda firibgarlik holatlariga esa guvoh bo'lganlar aziyat chekkanlar oramizda talaygina ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilayotgan keng qamrovli targ'ibot tadbirlari ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilinayotgan ogohlantirishlarga qaramay bu turdagi jinoyatni sodir etayotgan hamda jabr chekayotganlar haliu hanuz kamaymay aksincha ko'payib bormoqda bu jinoyatni sodir etayotganlar ichida it sohasida olgan bilim va ko'nikmalarini oson boylik orttirish yo'lida sarf qilayotgan yoshlarning borligi esa yana ham achinarli holat kogon shahar ichki ishlari bo'limi tomonidan taqdim qilingan ma'lumotga ko'ra noma'lum shaxs kogon shahar adolat ko'chasida yashovchi fuqaroning milliy bank tomonidan rasmiylashtirilgan plastik kartasi va yana 5 nafar fuqarolarning plastik kartalaridan firibgarlik yo'li bilan jami 14 million 747 yuz ming besh so'm pullarni qo'lga kiritgan holat yuzasidan kogon shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib olib borilgan tezkor texnik hamda surishtiruv tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatlarni buxoro shahar ot bozor mahallasida yashovchi 2005 yilda tug'ilgan 17 yoshlik o'spirin yigit sodir qilganligi aniqlangan hozirda ushbu o'spirin yigitning respublikamiz va viloyatimizning boshqa hududlarida sodir etilib fosh etilmasdan qolayotgan shu turdagi jinoyatlarga aloqadorligini aniqlashga qaratilgan tezkor texnik hamda tergov surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda hozirda xalq bilan muloqot qilish ularning dardu tashvishlari orzu intilishlari hayotiy muammo va ehtiyojlarini yaxshi bilish kerakligiga alohida urg'u berilmoqda tashkil etilayotgan qabullar esa bu ishlar samaradorligi oshishiga zamin hozirlamoqda 12 oktyabr kuni tasdiqlangan grafik asosida buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qabul qilindi qabul jarayonida fuqarolarning 20 ga yaqin turli masalalardagi murojaatlari ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik shuhrat aliyev tomonidan tegishli sohaviy xizmatlar rahbarlari va mas'ul xodimlar ishtirokida birma bir ko'rib chiqildi asosiy e'tibor murojaatlarning joyida hal etilishiga qaratilib qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun ish yurituviga olingan murojaatlar yuzasidan chora tadbirlar belgilandi yo'l intizomni yoqtiradi bu isbotlangan qoida chunki yo'l tasodiflarga boy hamda qoidalarni pisand qilmaydiganlarga nisbatan shafqatsiz bunga har kuni sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari misolida guvohmiz biroq negadir ayrim yurtdoshlarimiz bu baxtsizliklardan himoyalangan go'yoki bunday holatlar ularni chetlab o'tishga ishongandek tutishadi o'zlarini keyingi vaqtlarda ayrim yoshlar o'rtasida avtomashina manyovrlari aks etgan videolarni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirish urfga kirdi buxoro shahrida mana shunday harakatlarni qilgan haydovchi ma'muriy javobgarlikka tortildi yo'lda qoidalarga amal qilmaslik tezlikni oshirish va yana keyingi vaqtlarda ayrim yoshlar o'rtasida urfga kirib borayotgan avtomashina driftlari xavfli maнyovrlar aslida bular rul boshqaruviga o'tirgan har bir kishi uchun eng xavfli jihatlar har qancha tajribali bo'lmang bunday aqlsizlikning og'ir oqibatidan himoyalangan emassiz buxoro shahri ko'chalari bo'ylab o'z boshqaruvida bo'lgan avtomashinada turli manyovrlar qilayotgan mana bu yigit ham o'ziga ortiqcha ishondi tig'iz paytda avtomashina tezligini oshirib boz ustiga turli xavfli manyevrlarni telefoni kamerasiga suratga olgan qoidabuzar bu qilmishimni hech kim bilmaydi deb o'yladi shekilli ijtimoiy tarmoqlardagi postiga qanchada topa olisharkan degan hazilomus yozuv ham qoldirdi biroq tezkor yo'l patrul xizmati xodimlari qoidabuzarni darhol aniqlashdi buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limiga olib kelingan haydovchi bilan profilaktik suhbat o'tkazilgach u qilmishiga pushaymonlik bildirdi biroq uning pushaymonlik avtomashinasini jarima maydoniga qo'yilib tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirishdan saqlab qolmasligi aniq keyingi paytlarda ayrim o'pkasini bosib olmagan yoshlar o'zi va atrofidagilar hayotini xavfga qo'yib mana shunday beo'xshov qiliqlar qilishga va boz ustiga ularni ijtimoiy tarmoqlarga joylashga ishtiyoqmand bo'lib qolishdi hurmatli ota onalar farzandingiz qo'liga avtomashina rulini tutqazishdan avval ularni yo'llardagi xavf xatardan mavjud tartib qoidalardan ham xabardor qilishni unutmang buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan ichki ishlar boshqarmasi hafta davomida dasturini tomosha qildingiz sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi tinchlik xotirjamlik hamrohingiz bo'lsin yanagi haftaga qadar ko'rishguncha xayr salomat bo'ling